unutmaz bu dünyada. Biz ham, siz ham omonatmiz. Bugungina sog' yurganlar erta bitta kamomatmiz. Dunyo aro tasibmiz, ummon aro xasmiz go'yo. Allohimga ming bor shukrlar bo'lsin kim bugun barchamiz sog'u salomatmiz. Nurga to'lu bu oqshom tilda yangrar xush kalom. Barchangizga assalom. To'ylar muborak bo'lsin. Yangrasin xush sadolar, yurak bo'lsin shaydolar. Xush kelibsiz qudajonlar. To'ylar muborak bo'lsin. Katta kichik yoronlar, uzoq yaqin mehmonlar, nuroniy otaxonlar, to'ylar muborak bo'lsin. To'xtamasin tanbur tor. Yangrasin olan yor yor qutlug' bo'lsin yana ming bor barchangizga to'ylar muborak bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum bugungi go'zal koshonaga tashrif buyurgan hurmatli mehmonlar, mezbonlar hamda quda andalar. Barchalaringizga xush kelibsizlar deymiz. Bugungi kechamizda ya'ni go'yoki aybdor insonlardek boshlarini yeb turgan Tohir Zuhro, Layliyu Majnun Farhod shirinlari o'zbegimizni ko'rkiga ko'ra bir chiroyligina qarsaklar bilan o'tirishga ruxsat bersak, agar malol kelmasa qarsaklar ostida. Marhamat, kelin bilan kuyov o'tirishlaringiz mumkin. Bugun sizni baxtingizga, sizni hurmatingizga har bir inson xizmat qilamiz deya shu go'zal koshonaga, jannat makon to'yxonaga tashrif buyurganlar, ya'ni Shirin bobo to'yxonasiga tashrif buyurgan mehmonlar, mezbonlar, qolaversa beminnat xizmat qilaman deya kelgan ajoyib video muhandis akalarimiz, sahna bezakchilarimiz, hammalariga oshpazu ya'ni 7 yoshdan toki 70 yoshgacha bo'lgan barcha insonlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda davramizni davom ettiramiz. Dasturxonimizdagi noz ne'matlar barchasi sizlar uchun. Bemalol qaror qilishlaringiz mumkin. Hammalaringizga yoqimli ishtaha deymizda. Bugungi kechamizni qo'limizdan kelgancha xizmat qilamiz. Hammalaringizga ajoyib kunlar, to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat, kelin bilan kuyov o'tirishlaringiz mumkin.